5-trek. Qo'shinboshlilar talon bilan band bo'lgan damda olim Hind mamlakati va xalqining hayotini o'rganish bilan mashg'ul bo'ldi. Ulug' mutafakkirning pok qalbi bu buyuk mamlakat xalqiga hurmat bilan to'ldi. Beruniy bag'ri keng va oliyjanob Hind xalqining o'tmish madaniyati va tafakkuri, hozirgi turmush xilma-xil odat va qoidalari, tillarini yaxshilab o'rgandi, kitoblarini o'qidi. U Hindistonga oid bo'lgan barcha bilimlarni chuqur egalladi. Ularni o'zi yaxshi bilgan qadim Yunon ilmi va madaniyati bilan taqqoslab ko'rdi. Ular o'rtasidagi o'xshashliklar va farqlarni aniqlab chiqdi. Beruniy Hind tafakkuriga oid bir qancha qadimiy kitoblarni mutolaa qilish bilan cheklanmay, ulardan ba'zilarini arab tiliga tarjima qildi. Boshlanish va mavjudotga doir Stankhaya, jonni badan qafasidan qutqarish to'g'risida so'z yuritilgan Patanjali, yana hindlarning e'tiqod asoslari bayon qilingan Bojupurana, Vishnupurana, Giti, Sankhita va boshqa ko'p kitoblarni diqqat bilan o'qib chiqdi. Ulardan o'qib o'rganganlarini o'zining ko'rganlari bilan qiyosladi. Beruniy Hind hayotiga oid har bir tushuncha va amalni Nastoriylar, xristianlar, ibriylar, yahudiylar, musulmonlar e'tiqodiga oid ko'rinishlar bilan sinchiklab solishtirib chiqdi. Xullas, olim Hindistondan G'aznaga qaytganida uning aqli va xotiri Hindiston to'g'risidagi mukammal bir qomus u behisob bilimlar xazinasiga aylanib ketgan edi. Ana shu paytda Beruniy va ustoz Abu Sahl Abul Mun'im ibn Ali ibn Nuh Tiflisiyning uchrashuvlari sodir bo'ldi. G'azna erta bahorda ajoyib gulrang libos kiyadi. Har bir hovli va bog'larda atirgullar kulib chehra ochadilar. Tong yorishar paytida butun atrofni g'unchalar tabassumiga shaydo bo'lib, ularga sevgi izhor qilayotgan bulbullar nag'masi qoplaydi. Odati bo'yicha sahar namozini o'qib bo'lgach, Beruniy yengil nonushta qilar, so'ng darhol ishga o'tirar edi. To kun yoyilib, quyosh nurlari olamga oltin rang bezaklar yopgungacha olim ko'p sahifalarni o'z fikr va tahlili bilan to'ldirardi. U kun bo'yi ishlaydi. Ammo ijod xususan tongdan kun o'rtasigacha yengil va serunum bo'ladi. Kun tikkaga kelmasdan 2-3 soat burun erta tongdan boshlangan tinimsiz mehnatning horg'inligi sal ustun kela boshlaganda Beruniy ozgina tanaffus qilar edi. Bu istirohat yo oz fursatli sayr yoki jimlik og'ushdagi tin yoki ko'ngil yoqtirgan biror kishi bilan suhbatdan iborat. Bugun ana shu ozgina hordiq chiqarish fursati g'oyat yoqimli va mazmunli kechdi. Beruniy yozishdan charchab, qalamni xontaxta ustiga qo'ydi. So'ng muttasil oq qog'oz va qora xatga tikilmoqdan toliqib, sal achisha boshlagan ko'zlarini yumib, ularga dam berdi. Ulardagi charchoqni tarqatib, yana ko'zini ochdi va o'rnidan turdi. Uvushib qolayozgan oyoqlariga istirohat bag'ishlab, u yoki bu yoqqa yurdi-da, so'ng xonadan ayvonga chiqdi. Ayvon qarshisidagi bog' gullar va yangi barg ochgan daraxtlardan oq, pushturang va yashil yoping'ich yopingandek jozibali edi. Beruniy rang-orang tovlanmoqda bo'lgan bog' husniga boqar ekan, ko'zi o'ngida bepoyon Hindistonning zangori o'rmonlari, cheksizlikka yastangan dala qirlari, ularga doimiy hayot bag'ishlovchi va qor bilan oquvchi sersuv daryolari birma-bir kechdi. Shu asnoda xizmatchi kelib, Beruniyga bir mo'ysafid mehmonning tashrif buyurganligini bildirdi. Beruniy ayvondan tushib, bog' sari yo'l oldi. Bog' eshigidan qo'liga aso tutgan nuroniy chehrasi oppoq soqoli singari pok, ko'zlari va lablarida yarim tabassum jilolanmoqda bo'lgan barbasta va ulug'sifat bir qariya sipolik bilan qadam tashlab kirib kelmoqda edi. Beruniy mamnuniyat bilan mehmon huzuriga yaqinlashib, uni qarshi oldi va odob bilan salom berib so'rashdi. Assalomu alaykum, muhtaram ustoz, qadamlariga hasanot,
"Va alaykum assalom" deb javob qildi mehmon. Ular nafis va samimiy tavozi bilan so'rashdi. Beruniy mehmonni ayvonga boshladi. Bu kishi asli Kavkaz tomonidan bo'lib, Mavaron-Nahr, Xuroson va Eron zaminda nomi chiqqan olim Abu Sahl Abul Mun'im ibn Ali ibn Nuh Tiflisi edi. Bu kishining ochiq ko'ngil, sof vijdonli, pokiza bir zot, g'oyat bilimli, ilm kuchiga qattiq ishongan, bid'at va xurofatga qarshi beshafqat, munosib insonlarga g'amxo'r va muhabbatli nodir bir vujud ekanligini do'stlari ham, dushmanlari ham yaxshi bilar edilar. Beruniyning ustoz Abu Sahlga hurmati baland edi. Garchi Beruniyning olimlik mavqei undan past bo'lmasa-da, Abu Sahlning yoshi ulug'ligi va o'zining chin hurmati yuzasidan Beruniy uni hamisha ustoz deb sharaflar, u ustozning suhbati va diqqat e'tiborini qattiq qadr qilar edi. Hindistondan qaytganingiz daragini eshitib, ziyoratingizga oshiqdim. Sizsiz o'tgan 3 yil 3 qari asr kabi tuyulib ketdi, dedi Abu Sahr Beruniyga. Ular ayvon sari borishar ekan. E'tiboringizdan behad minnatdorman, dedi Beruniy unga javob berib. Hindistondan shunday bilimlar o'rganib qaytdimki, zarshunos ustozlar ila bu boisda musohaba qurmoqqa intizor edim. Ular ayvonga chiqib, xontaxta atrofiga solingan ko'rpachalarga o'tirishdi. Abu Sahl Fotihaga qo'l ochdi. Fotihadan so'ng suhbat davom etdi. Ko'p o'tmay Beruniyning xizmatchisi xontaxtaga dasturxon yozib, uning ustiga non, shirinliklar va quruq meva-cheva tortdi. Choynakda choy va alohida idishda sharbat qo'ydi, so'ng o'zi chiqib ketdi. Har ikki olim yengil tanovvul qilib, goh piyolaga qo'yilgan choydan, goh sharbatdan nush etib suhbatni davom ettirdilar. Hindiston xabarlari siz orqali yetkazilganda g'oyat dilfirib va rost bo'lajagi aniq, dedi ustoz Abu Sahl. Biz bu xabarlaringiz nuridan dil o'yin yoritmoqqa shoshurmiz. Baribir xabar ko'z bilan ko'rgandek bo'lmaydi. Ammo yolg'on aralashmagan har bir xabar mo'tabardir. Hindistonda shu qadar ko'p narsalarni ko'rish va o'rganishga to'g'ri keldiki, qay biridan xabar qilishga goho aql ojiz qoladi, dedi Beruniy. Yana hindlarning ko'p ishlari boshqa xalqlarniki singari bizdagidan o'zgaroqdir. Ulardan xabar qilinganda birov ishonib, boshqa birov yolg'onga chaqirish ham mumkin. Faqat rostlik bilan xabar yetkazmak shart, dedi Abu Sahl. Bunday xabarning birovga yoqish yoki yoqmasligi ilm va tarix qarshisida nopisanddir. Ustozning birov deb podshoh Mahmud G'aznaviyni ko'zda tutayotgani Beruniyga ochiq kundek ayon edi. Bosib olingan mamlakat to'g'risida haqiqatni so'ylab, yengilgan o'lka xalqining fazilatlarini elga tanitish albatta g'olib podshohga yoqmayajak. Podshohlar oldida rost gapni gapirishda ularning savlatlaridan qo'rqmang. Ular gavdangizga hukmronlik qila oladilar, ammo nafsingizga tega olmaydilar. Iso payg'ambarning Injilda aytgan bu so'zlari odamlarni chinakam shijoatga undamoqdadir, deb so'zda davom etdi ustoz Abu Sahl. Hammaning tabiatida adolat bevosita sevikli va hamma uning yaxshiligiga qiziqadi. Rostgo'ylik ham xuddi shundaydir. Abu Sahl Mu'tazilalar to'g'risida yozilgan kitobda ko'p fikrlar noto'g'ri keltirilganini va shu yo'sinda davom o'rtasida Mu'tazilalar haqida yomon tushuncha tug'dirish maqsadi bo'lganini qoralab gapirdi. O'z mazhabiga raqib bo'lganlarga nisbatan bunday yo'l tutmovchilar kam bo'ladi, dedi Beruniy. Bizdagi turli kitoblarda o'zga e'tiqodlari buzib ko'rsatiladiki, ahvol haqiqatini bilmagan kishi agar fazilatli arbob bo'lsa, ularni o'qiganda xabardor kishilar qarshisida hijolat chekadi. Past tabiatli bo'lsa, o'sha yozilganlarga ishonib, unga qaysarlik bilan yopishib oladi. Ahvol haqiqatni biladigan kishi
u kitoblarni ishonib va e'tiqod qilib emas, balki o'z bilimini oshirish va lazzatlanish uchun o'qiydi, hamda o'qiganlardan o'zi uchun kerakli narsalarni chiqarib ola biladi. Shu asosda suhbat hindlarning urf-odatlari, e'tiqod va turmush tarziga ko'chdi. Ularning ko'pchiligi bizdagi kitoblarda yozilgan, dedi Beruniy. Yozilganlarning ba'zisidan ko'chirilgan, terib olib aralashtirib to'plangan u, lekin hindlarning tushunchasiga moslab keraksizlaridan tozalanmagan. Faqat Abul Abbos Eron shahri bor narsalarni og'ishmay va ikkiyuzlamachilik qilmay to'ppa to'g'ri hikoya qiladi. U Yahud va Nasoralarning dinlarini, Tavrot va Injilning mazmunini yaxshi keltirgan. Muoviyalarning kitoblarida aytilgan, ammo hozir yo'q bo'lib ketgan din va xalqlar to'g'risidagi xabarlarni to'liq bergan. Faqat hindlar va shamaniylarga kelganda Abul Abbosning o'qi nishondan chetga ketib, oxir borib Zurqon kitobiga tekkan. Undagi so'zlarning barchasini kitobiga ko'chirmaganlarini gumonimcha hindlar va shamoniylarning avom odamlaridan eshitib yozgan. Men siz aytgan fikrlarning chin haqiqat ekaniga shohidman, dedi Abu Sahl Tiflisi. Siz Hindistonda neyiniki ko'rgan, o'qib o'rgangan, eshitib aniqlagan bo'lsangiz, shularning hammasini jam etib bir kitob yozmog'ingiz darkor. Toki bu kitob orqali avlodlarga Hind xalqi to'g'risidagi ro'y-rost gaplar borib yetkay. Abu Sahl ana shunday katta ishga faqat Beruniy singari ulug' haqiqatgo'y olimgina qo'l urishi mumkin degan fikrni ham aytmoqchi edi. Ammo Beruniyning o'ta kamtarin bir kishi ekanligini bilganidan bu maqtov unga malol kelishini andisha qilib aytmadi. Suhbat davomida Abu Sahl Tiflisi Beruniyni Hindiston haqidagi kitobni tezroq yozishga ko'p undadi. Beruniyning ko'nglida ham bu maqsad bor edi, ammo uni keyinchalik amalga oshirmoq mumkin bo'lar deb fikr qilar edi. Ustoz Abu Sahlning qiziqtirib qilgan taklif va iltimoslari sababli Beruniy shu rejani tezda ro'yobga chiqarmoqqa qaror qildi. Bu kitob bahs yo tortishish kitobi bo'lmaydi. Shuning uchun bu kitobda dushmanlar isboti keltirilmaydi. Haqiqatdan chetga chiqqanga o'xshab ko'ringanlarga qarshilik ko'rsatilmaydi. Bu faqatgina bayon qilish kitobi bo'ladi. Hindlar so'zi qanday bo'lsa, shunday yoziladi. Ularning yunonlar bilan yaqinliklari borligini bildirish uchun kitobga yunonlarning shu xildagi so'zlaridan qo'shiladi. Ikki olim yozilajak kitob ana shunday talablar asosida yaratilishi to'g'risida kelishib olishdi. Barcha ma'lumotlar qo'lingizda hozirdir. Inshaalloh tez fursatda Hindiston haqidagi muborak mehnatingiz intiho topur va ilm ahliga uning mutolaasi muyassar bo'lar, dedi Abu Sahl tabassum bilan. Hindiston. Beruniy o'zining Hindiston va Hind xalqi hayoti to'g'risidagi asarini Kitobu fi tahqiqi molil Hind min maqulatin fal aqli av marzulatin deb atadi. Buning tarjimasi bunday bo'ladi: Hindlar to'g'risida aytilgan gaplarning aql qabul qiladigan yo qabul qilmaydiganlarini aniqlashga bag'ishlangan kitob. Qo'llanishda o'ng'aylik uchun uni Hindiston deb yuritiladi. Hindiston kitobini arab tilidan o'zbek tiliga Rasulov, Hakimjonov, Jalolovlar tarjima qilganlar. Tarjimaning mas'ul muharriri Irisov bu tarjima Beruniy asarlari to'plamining 2-kitobi sifatida 1965-yilda Toshkentda nashr etilgan. Hindistonning arab tilidan rus tiliga tarjimasi Xolidov, Zvadovskiylar tomonidan amalga oshirilgan. Mas'ul muharriri Bilayev bu tarjima 1963-yili Toshkentda bosib chiqarilgan. Hindiston kitobining dastlabki 12 bobi 1-bobdan to 12-bobga qadar hindlarning tangri, dunyo va oxirat to'g'risidagi tushunchalariga bag'ishlangan. Bu boblarda hindlarning aqliy va hissiy narsalar,
jon va uning moddaga aloqasi, ruhlar, mahshar va jannat to'g'risidagi tasavvurlari, diniy yo'l-yo'riqlar, sanamlar, diniy kitoblari to'g'risida so'z yuritiladi. 13-bob she'r va grammatikaga bag'ishlangan. 14-bobda ilmiy kitoblar to'g'risida so'zlanadi. Bu to'g'rida Beruniy bunday deb yozgan: ilmlar ko'pdir. Ular zamoniy iqboli bo'lib, turli fikr va xotiralar ularga qo'shilib borsa ko'payadi. Odamlarning ilmlarga rag'bat qilishi, ilmlarni va ilm ahllarini hurmatlashi o'sha iqbolning belgisidir. Ayniqsa hukmron kishilarning ilm ahlini hurmat qilishi kishilarning dunyoning kundalik zarur ishlari bilan ovora bo'lib qolgan qalblarini turli ilmlar bilan shug'ullanish uchun bo'shatib qo'yadi. Hukmronning ilm ahlini ko'proq maqtab, ulardan xursand bo'lish ham ilmlarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Demak, odamlarning qalbi buni sevish uchun, buning teskarisiga esa nafrat bildirish uchun yaratilgan. Ana shunday ilm va ilm ahlini ulug'lovchi fikrlarni izhor etib bo'lgach, Beruniy o'zi yashayotgan davr va muhit to'g'risida shikoyat bilan gapiradi. Bu zamona aytib o'tilgan singari emas, balki aksinchadir. Lekin zamonamiz deb yozadi Beruniy. Aytib o'tilganday zamon emas, balki uning teskarisidir. Shunday zamon va sharoitda yashash majburiy bo'lgandan keyin qachon ilm yuzaga chiqadi yoki yuzaga chiqqani qachon rivoj topadi? Olim qalbini to'ldirgan bunday hasratli satrlardan keyingina bevosita hindlarning ilmlari to'g'risidagi so'z boshlanadi. Hindlarda astronomiya rivoj topgan, ammo uni ilm nujum, astrologiya bilan qo'shib yuborganlar. Tabobat ham astronomiya qadar e'tiborlidir. Tibga oid kitoblar ichida eng mo'tabari Charaki kitobidir. Beruniy Hind xalqi turmushining barcha tomonlarini yoritishni o'z oldiga vazifa qilib olgan edi. Shuning uchun Hindiston kitobining ayrim boblarida olim hindlarning o'lchov asboblari to'g'risida g'oyat aniq va qiziqarli hikoya qiladi. So'ng Hind yozuvi to'g'risida, xalqning turli tuman urf-odatlari to'g'risida lo'nda ma'lumot beradi. 16-bob. Til so'zlovchi istagini eshituvchiga yetkazguvchi tarjimondir deb yozardi Beruniy. Shuning uchun til zamonning biron turg'un qismi bilan cheklanib qoladi. Agar insondagi so'zlash quvvati hamma joyga shamol singari yoyiluvchi bo'lmaganda edi, zamonlardan zamonlarga nafaslar singari o'tuvchi xat yozish san'atini keltirib chiqarmaganda edi, o'tmish zamonning xabarini, ayniqsa uzoq zamonlar o'tganda hozirgi zamon tillariga qanday ko'chirib bo'lar edi? Beruniy yozuv tarixi to'g'risida xabar berib aytadiki, hindlarda ilgari terilarga xat yozish odati bo'lmagan. Qadim Yunonda ham shunday edi. Suqrotdan nima uchun asar yozmasligini so'raganlarida u ilmni tirik kishilarning qalblaridan o'lik qo'ylarning terilariga ko'chirmayman deb javob qilgan. Islomning dastlabki yillarida oshlangan terilarga xat yozganlar. Misrda qamish mag'zi, papirusdan yozuv uchun foydalanganlar. Chinliklarda turli qog'ozlar bo'lgan. 8-asrda asir olingan bir chinlik Samarqandda qog'oz ishlash san'atini bunyod etgan. Hindistonning janubiy rayonlarida yashovchilar uzunligi 1 gaz, eni 3 barmoq keladigan yaproqlarga xat yozadilar. Bu xurmo va narjil daraxtlariga o'xshash bo'yi uzun, mevali bir daraxtning yaproqlaridir. Mamlakatning shimoliy va o'rta qismida yashovchi hindlar to'z nomli daraxtning po'stlog'idan uzunligi 1 gaz, eni esa barmoq bo'yi qilib oladilar. Yog'lab, sayqal berilsa, u pishiq va silliq bo'ladi. So'ng shu ishlangan po'stloqlarga xat yozadilar. So'ng bu po'stloqlarni kiyimlik parchasiga o'raladi. Ularga 2 taxtadan muqova qilinadi. Bunday kitoblar puxti deb ataladi. Eng qadimiy hind yozuvlari unutilib ketgan.
Keyin Viyosa ibn Proshara 50 ta harfdan iborat yangi yozuv ijod etgan. Bu yozuv mukammallasha borib, hozirgi holga yetishgan. Hind yozuvi Yunonlardagi singari chapdan o'ngga qarab yoziladi. Bir yo'ldagi hamma harflarning yuqori tomoni to'g'ri chiziqda tekst bo'ladi. Harfning o'zi va uning shakli o'sha to'g'ri chiziqdan quyiga tusha boradi. Hindlarning mashhur xatlari sitxa, matrika deb ataladi. Uni Kashmir xati ham deydilar. Turli rayonlarda o'sha yozuvning boshqacha shakllari ishlatiladi. Ularning o'z nomlari bor. Son belgilari, raqamlar ham turlicha bo'lib, ularni anka deyiladi. Ular juda chiroyli yoziladi. Hindlarning ba'zi odatlari to'g'risida Beruniy ancha mufassal hikoya qiladi. Hindlar sochlarini qirqmaydilar. Shunda soch boshni issiqdan saqlaydi. Bosh yalang yuradilar. Soqollarini bir necha o'ram qilib o'rab qo'yadilar. Tirnoqlarini o'stiradilar. Bo'z dasturxonda yolg'iz ovqat yeydilar. Ortib qolgan ovqatni yemaydilar. Nahorga uzum ichimligi ichadilar. So'ng ovqatlanadilar. Chang sozini cho'p qurol bilan chaladi. Kiyimlari xilma-xil bo'ladi. Oz va ko'plikda. Ko'ylaklarining etagini o'ng va so'l tomondan qirqib, yorib ajratib qo'yadilar. Turli fikr va hodisalarda xotinlari bilan maslahat qiladilar. Bola tug'ilganda xotinlari emas, balki erlarini maqtaydilar. Maktab bolalarining taxtalari qora bo'lib, egniga emas, bo'yiga oq narsa bilan yozadilar. Kitob ismini boshlanishiga emas, oxiriga yozadilar. Hindiston kitobida geografiyaga oid g'oyat qiziqarli va muhim ma'lumotlar bor. 18-bob. Dastavval olim yerni ta'riflaydi. Yerning 4/1 bo'lagida odamlar yashaydilar. Yunonlar o'z o'lkalarining g'arb tomonidagi joyni Uqyonus, okean deb ataganlar. Okean yerning bu tomoni bilan narigi tomonidan odamlar yashaydigan quruqlikni bir-biridan ajratib turadi. Shimol tomondan esa odamlar yashaydigan yerni sovuq havo ajratib turadi. Beruniy janubdagi muhim Hind okeani va Afrika qirg'oqlari, unga yaqin bo'lgan orollarni aniq tasavvur etgan. Shundan so'ng olim tog' tizmalari, ulardan sharq va g'arb sari oqqan daryolar to'g'risida fikr yuritadi. Hind mamlakati deb yozadi Beruniy. Shu quruqliklarning bir qismi bo'lib, uni janubdan mazkur Hind dengizi, boshqa tomonlardan esa o'sha baland tizma tog' o'rab olgan. Tizma tog'ning suvlari Hind mamlakatiga yoyiladi. Tekstda quyiladi deyilgan. Shundan keyin Beruniy Hindistonning asosiy rayonlari, yirik shaharlari, ular orasidagi masofalar, tabiatning o'ziga xos xususiyatlari, hayvonot dunyosi, iqlimi to'g'risida mufassal ma'lumot beradi. Hind kalendari to'g'risida so'z borganida Beruniy xabar beradiki, Hindlarda hafta kunlarining ismlari 7 sayyoraning nomlaridan olingan. Forslar har kun nomiga shanba qo'shib ataganlari singari hindlar unga bora qo'shadilar. Yakshanbani Aditya bora, ya'ni quyosh kuni. Dushanbani Soma bora, oy kuni. Seshanbani Mangala bora, mirrix kuni. Chorshanbani Budha bora, Otorut kuni. Payshanbani Barahosti bora, Mushtari kuni. Jumani Shukri bora, Zuhra kuni. Shanbani Shopayt gori bora, Zuhal kuni deb ataydilar. Shundan keyin Beruniy hindlarning osmon, yer, suv to'g'risidagi tasavvurlarini bayon qiladi. Orol va dengizlarning hindcha nomlarini keltiradi. Sayyoralar, ular orasidagi masofalar, qutb to'g'risida bildirgan fikrlarini izhor etadi. Alohida bir bob 25. Hind daryolarining tasviriga bag'ishlangan. Keyin Beruniy yer tuzilishi va astronomiyaga oid fikrlar izhoriga o'tadi. Hind astronomlarining osmon va yer shakli to'g'risidagi tasavvuri boshqachadir. Beruniy o'zi mansub bo'lgan doiradagi tasavvurga zid bo'lgan bu holni aytar ekan, islom dunyosidagi ba'zi qallob yolg'onchilarni qattiq tanqid qiladi. Bunday ikkiyuzlama muttahamlar soddadil odamlarni laqillatish uchun makr va aldov bilan mashg'uldirlar.
Chunki deb yozadi Beruniy, avom xalqning qalblari xurofatga juda moyil. Shuning natijasida xabar va rivoyatlar qorishib ketgan.